bismillah alhamdulillahi vsalotu vassalam ala rasulillah yo rob hozir o'qilgan oyatlardan bir birodarimizni o'g'illari xatm qilgan ekanlar yana bir birodarimizni farzandlari hammalari jamlanib qur'onga muhabbat ila xatmni tugatgan ekanlar ikkita xatm qilingan ekan yo rob xatmi kabillardan hosil bo'lgan savoblardan avvalambor oxir zamon payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamni ruhlariga jamia o'tgan payg'ambarlar sahobalar taba tobiainlar shu masjidda qo'llarini duoga ochib turgan azizlarimizdan o'tib ketgan marhum va marhumalar xatm qilgan bolajonlarimizdan o'tib ketgan he shu aqrabolar qabristonda yotgan mo'min mo'min musulmon musulmonlar alal husu shayx zayniddin buvamizni ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimaullohi mana yaqinda yana bir ustozimiz shayx anloviddin mansur hazratlarini ruhlariga baxshida qildik qur'on nuri bilan qabrlarni munavvarayla hayotda qilgan barcha sadaqa ijoriya xayrli amallarni o'zlariga hamroh qilgin yo rob bilib bilmasdan qilgan xatolari bo'lsa mag'firatin olgin mana farzandlari oramizda duo qilib turibdilar alloh taolo bu farzandlarni ham bulardan keyingi keladigan to qiyomatgacha keladigan zurriyotlarni bobolariga otalariga o'xshab dinga xizmat qiladiganlarni ko'pini chiqazgin ya robbiy bugun bir qancha birodarlarimiz otalariga onalariga ahillariga farzandlariga do'stlariga qarindosh aqrabolariga shifo tilab duo so'raganlar alloh butun dunyo qatorida yurtimizda shu kasallik bilan boshqa kasallik bilan davolanayotgan barcha mo'min mo'minalarni muslima muslimalarni hammalarini dardlariga shifo bergin mushkuli borlarni mushkullarini oson qilgin qarzdorlarga najot bergin uy so'raganlarga xayrli maskanlarni ato qilgin hidoyat so'raganlarga ota onalarga alloh hidoyatingni ato qilgin masjidimizni kechadan shu vaqtgacha juma namoziga tayyorgarlik ko'rib tozalab supurib joynamozlarni solib hozir jumadan keyin joy joynamozlarni yig'ishga qarashaydigan barcha aka ukalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirgin bularni orasida hammamiz uchun ustoz mana shu mehrobda bir necha yil sizlarga qur'onni xatm qilib bulbul degan nomni olgan ustozimiz rahmatulloh qor akamiz o'tiribdilar alloh taolo tezda umidimiz bor shifo topib yana mehroblarda bizni qalbimizni titratib ko'zimizga yosh keltirib qur'onlarni o'qib berishni xatmlarda ishtirok etishni alloh bularga nasib qilgin yo rob jamoatimizga barakot ber yurtimizni tinch qil xalqimizni hayotini farovon qil mo'min musulmonlarga xalqqa manfaati yetayotgan barcha yaxshilarni rahbar larni ikki dunyo saodatiga erishtir balo ofatingdan o'zing bizni panohingda asragin robmuhammdazizlar boyagi xatm qilgan bolalarimiz kichkina yoshdagi bolalar ekan ollohdan so'raylik ota onalarni ko'zlariga quvonch umrlarini oxirigacha qur'onga muhabbatli minglab minglab xatmlarni qilib ota onalariga yaxshilik keltirsin allohima soli va salim va baraka alay